Xo'p, mana yana bir klient ishini tugatdik hozir. Ishi tugadi. Uyning ichida svet yo'q, endi remont bo'lyapti. Shunga kadr ozgina qorong'i chiqyapti, mana yopilishlari. Mana bunisi ham ochilishi. Ikki taraflama ochiladigan ramka. Mana bu klientda ham ishi tugadi. Zazorlar normalniy, uncha katta emas.